بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعت Alloh haq subhanahu va taolo fazilatli Zilhijja oyini avvalgi 10 kunligidagi ushbu fazilatli juma kunini barchalarimiz uchun xayrli, barakotli qilsin. O'zining farz ibodatini ado qilish uchun ushbu masjid sari bosib kelgan qadamlarimizga ajru hasanotlarni ko'paytirib bitsin va o'qimoqchi bo'lganimiz juma namozini o'tgan jumadan bu jumagacha bo'lgan bilib bilmay qilgan kamchilik nuqsonlarimizga, gunohlarimizga kafforat bo'lishligini barchalarimizga nasib aylasin. Azizlar, oldingi juma eslatib o'tganimizdek, siz va biz hozirgi kunlarimizda Allohning nazdida eng mahbub bo'lgan Allohga eng afzal bo'lgan dunyo kunlarini eng yaxshisi bo'lgan kunlarda yashab turibmiz. Bugun inshaalloh Zilhijjani 8-chi kuni bo'ladigan bo'lsa, ertaga 9, indinga 10, demak oldimizda juda ham oz sanoqli kunlar qoldi. Bu kunlarning fazli haqida har qancha ko'p eslasak shuncha oz. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamdan Ibn Abbos radhiyallohu anhu tomonlardan rivoyat qilingan hadisda u zot shunday dedilar: "Ma min ayyamin afdalu indalloh wal amalu fihin ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al ayyam al ashr." فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير فإنها أيام التهليل والتكبير وذكر الله وإن صيام يوم منها يعدل بصيام سنة والعمل فيهن يضاعف 700 ضعف أو كما قال صلى الله عليه وسلم يعني hech qaysi kunlar Alloh taoloni nazdida bu Zilhijjani 10 kunligidan ko'ra afzalroq emas. Va hech qaysi kunlardagi amal Alloh taologa bu kunlardagidan ko'ra suyukliroq, mahbubroq emas. Shuning uchun bu kunlarda tahlilni ko'paytiringlar. Tahlil la ilaha illalloh. Takbirni ko'paytiringlar. Chunki bu kunlar tahlil, takbir va Allohni zikr qilinadigan kunlardir. Albatta, bu kunlardan tutilgan bir kunlik roza bir yillik rozaga teng bo'lur. Bu kunlardagi amal 700 barobargacha ko'paytirib berilur, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Yana bir bor, bu kunlarni Allohning nazdida naqadar ulug'ligini, buyukligini, afzalligini bir his qilishimiz uchun eslab o'tdik bu hadisi sharifni azizlar. Ana shundoq ulug' kunlarda turibmiz. Bu kunlarni g'animat bilaylik azizlar. 3 kun qolgan bo'lsa, bu 3 kunda qilinadigan solih amallarning savobini undan keyin topa olmaymiz. Shuning uchun imkonimizda bor yaxshiliklarni mana shu 3 kunlikda ko'proq qilib olishlikka va ana shu qiladigan solih amallarimizni ham rang-barang turli tumanini qilib ko'paytirib oxiratimizga zaxira to'plashlikka harakat qilaylik azizlar. Bu kunlarda qilinadigan eng afzal amallar bu hadisi sharifni o'zida ham zikr qilinganidek
Allohning zikrini ko'paytirish kerak. Tahlil, la ilaha illalloh, takbir, Allohu akbarni mana shu kunlarda ko'p aytishligimiz kerak. Xususan ertangi kunimiz bu kunlarning ichida eng ulug'i, eng afzali hisoblanadi Arafa kuni. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam Arafa kunini fazilati haqidagi hadisi shariflarda خير الدعاء دعاء يوم عرفة دعانين إن يحس عرفكم دعاء دور خير ما قلت أنا والنبيون قبلي لا إله إلا الله يعني باشقى بالرواية أفضل ما قلت أنا والنبيون قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد va huwa ala kulli shay'in qodir dedilar. Ya'ni men va mandan oldingi payg'ambarlar aytgan eng yaxshi narsa, eng yaxshi duo la ilaha illallohdir. Ikkinchi rivoyatda men va mandan oldingi payg'ambarlar aytgan eng afzal narsa Arafa kunida bu la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirdur dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Bu kalimani fazilati haqida hadisi shariflar juda ko'p vorid bo'lgan. Ayniqsa kundalik bomdod va shom namozini farzidan keyin 10 marta aytishlik haqida payg'ambar alayhi salatu vasallamning targ'iblari kelgan. 10 tadan hasana yozilur, 10 tadan sayyi'a gunoh o'chirilur, 10 ta darajat ko'tarilur. Ana shu kunda yomonlik yetmas, gunoh dan bandani Allohni hifzida bo'lishligini ham Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam xabarini berganlar. Kim ana shuni 100 marta aytadigan bo'lsa, ana shu ajrlar 100 tadan bo'lishligini, 100 ta sayya o'chirilishligini va hokazolarni Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam va'da qilganlar. Bu kundalik aytiladigan ana shu zikrni fazilati haqida. Lekin bu Arafa kuniga xoslab Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ana shu Arafa kunida men va mandan oldingi payg'ambarlar aytgan eng afzal narsa bu ana shu la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah kalimasi deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilgan ekanlar. Arafa kuni bandalar do'zaxdan eng ko'p ozod qilinadigan fazilatli kundir. Shuning uchun ham Alloh taologa bu kunda ko'proq yolvarib zikru duoni ko'paytirmog'imiz lozim. Bandalar ibodatga ana shu kunda ko'p berilib kirishganlaridan, Allohni ko'p zikr qilib duo qilganlaridan va ana shu kunda Alloh taoloning fazlu rahmati bandalar ustidan boshqa kunlardan ko'ra ko'proq yog'ib turganligi va ana shu kunda Alloh taolo bandalarini boshqa kunlardagidan ko'ra ko'proq jahannam otashidan ozod qilib turganligi uchun ham ana shu kunda shayton eng xor razil bo'lgan kun mana shu Arafa kuni bo'lar ekan azizlar. Shuning uchun bu kunda o'zimiz bilmagan holda bir xato qilib, bir gunoh qilib shaytonni xursand qiladigan ish qilib qo'ymaylik azizlar. Mana shu kunlarda iloji boricha xayrlik amallarni ko'paytirishga harakat qilaylik. Juda bo'lmasa qo'limizdan kelmasa yomonlikdan tiyilib turaylik azizlar. Chunki bu kunlardagi qilingan solih amallarga ajru savoblari ko'paytirib berilganidek, bu kunlarda qilingan ma'siyatlarni gunohi ham u boshqa kunlardagidagi oddiy bo'lmaydi azizlar. Gunoh bor, uni ustiga bu kunlarni hurmatini to'kishlik, haqqini poymol qilishlik ham bor. Mana shu tomonini ham albatta hisobga qo'yishligimiz lozim. Arafa kuni yana e'tibor berishimiz lozim bo'lgan sunnat amallardan biri albatta Arafa kunini ro'zador holatda o'tkazishlikka harakat qilaylik. Imom Muslim rahmatullohi alayhi Abu Qatoda radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisi shariflarida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Siyamu yawmi Arafa inni ahtasibu ala Alloh an yukaffira as-sanata allati qablah
وَالسَّنَةَ الَّتِي بَعْدَهَ. Yani Arafa kunni rozasi man Alloh taolodan umid qilaman o'zidan oldingi bir yilni va undan keyingi bir yilni gunohimga kafforat bo'lishligini deb Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qilgan ekanlar. Bir kun tutilgan rozaga beriladigan mukofot. Alloh subhanahu va taolo ana shu kunda fazli karami shunchalar kengligidan 2 yillik gunohga mana shu bir kun tutgan ro'zamizni kafforat qilar ekan inshaalloh. Albatta bundan g'aflatda qolmasligimiz, imkonimiz boricha bu kunni ro'za bilan qarshi olib va kechgacha g'aflatda qolmasdan solih amallarni ko'paytirib qilishlikka harakat qilmog'imiz lozim bo'ladi. Yana bu kunlarda qilinadigan eng afzal solih amallardan biri bemorlarni ziyorat qilish. Zero bemorlarni ziyorat qilish, ulardan hol ahvol so'rashlik, ularni kamchiliklari bo'lsa ko'maklashishlik, ularni ko'ngillariga surur bag'ishlashlik musulmonlik burchi, insoniylik vazifasidir. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonlardan rivoyat qilgan hadislarida u zot shunday dedilar. Haqqul muslimi alal muslimi khamsun. Raddus salam va iyadatul marid va ittiba'ul janaiz va ijobatud da'va va tashmitul atis. Ya'ni musulmonni zimmasidagi haqqi 5tadir dedilar. Salomga javob olishlik, qaytarishlik. Assalomu alaykum deganga eng kamida va alaykum assalom deb javob qaytarishlik yoki undan-da yaxshiroq, chiroyliroq javob qaytarishlik va alaykum assalom va rahmatulloh yoki va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Eng kamida salomga o'zidek javob qaytarishlik bu vojib. Musulmonni musulmon zimmasidagi haqqi hisoblanadi. Shundan ikkinchisi kasalni ziyorat qilish, kasal ko'rgani borishlik. Bu ham demak musulmonni zimmasidagi haqlardan biri ekan. Demak oramizda, mahallamizdadir, qarindosh urug'larimizdadir, agar biror bir bemorni kasal yotganini bilsak-u, uni ko'rgani bormasak uni holidan xabardor bo'lmasak ana shu musulmon birodarimizni haqqini poymol qilgan bo'lar ekanmiz azizlar. Bundan hushyor bo'lishligimiz kerak. Chunki haqlar qiyomatda albatta so'ralur. Uchinchisi janozaga ergashishlik, janozada qatnashishlik. Bu ham musulmonni musulmon zimmasidagi vojibot haqlardan. Keyingisi chaqiriqqa ijobat qilishlik. Biror bir ziyofat qilib, masalan nikoh valimasini qilib taklif qilinadigan bo'lsa, ana shunga ijobat qilishlik ham musulmonni musulmon zimmasidagi haqlardan biri ekan va oxirgi so'ngisi aksirganga javob qaytarishlik. Aksirgan odam aksirishi bilan alhamdulillah deydigan bo'lsa, ana shu odamga sog'liq tilab, Alloh taoloning rahmatini so'rab, yarhamukallohu va yashfika deyishlik, bu ham musulmonni musulmon zimmasidagi vojib haqlardan biri hisoblanar ekan. Bu narsani mana shu hadisi sharifda ko'rsatilganidek sunnatga muvofiq qilishlikni ham albatta yo'lga qo'yishimiz, bunga odatlanishligimiz kerak. Boshqa millatlardan, boshqa xalqlardan sizu bizni xalqimizga kirib qolgan, odat bo'lib qolgan gap-so'zlarni ishlatmaslikka harakat qilishligimiz kerak. Sog' bo'ling yoki boshqa-boshqalarni o'rniga yarhamukallohu va yashfika. Arabchasini bilmagan o'zbekchasini aytsa ham bo'laveradi. Sizga Allohning rahmati bo'lsin, Alloh shifo bersin sizga degan ma'noni bildiradi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonlardan
rivoyat qilgan hadisi sharifda, hadisi qudusiyda Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, "Inna Alloha azza va jalla yaqulu yawmal qiyama, ya ibn Adam, maridtu falam ta'udni. Qala ya Rabb, kayfa a'uduk va anta Rabbul alamin? Qal, ama alimta anna 'abdi fulanan marida falam ta'udhu? Ama alimta annaka law 'udtahu lawajadtani 'indah." Alloh azza va jalla qiyomat kuni bir bandasiga shunday deydi: "Ey odam farzandi, nega men kasal bo'lganimda ko'rgani kelmadi?" Shunda banda hayron bo'lib so'raydi: "Ey Robbim, men seni qandoq qilib ko'rgani borayin? Sen butun olamlarni Robbissan-ku." Shunda Alloh taolo aytar ekan: "Sen bilmadingmi? Falonchi bandam kasal bo'ldi. Sen esa uni ko'rgani bormading kasalini. Bilmadingmi? Agar sen uni kasalini ko'rgani borganingda uning huzurida meni topgan bo'larding" derkan Alloh subhanahu va taolo. Bu hadisi sharifni ulug'ligini, buyukligini qarang. Demak, bir musulmon inson kasal bo'lib yotgan bo'lsa, siz u biz uni kasalidan hol so'rab ko'rgani boradigan bo'lsak, demak, Allohni ko'rgani borgan bilan barobar bo'lar ekanmiz. Agar uni ko'rgani bormaydigan bo'lsak, Allohni ko'rishni xohlamagan bo'lar ekanmiz. Allohni ko'rishni inkor qilgan bo'lar ekanmiz aslida. Hali bu hammasi emas. Qiyomatda buni so'rovi ham bor ekan. Alloh taolo ana shu banda bilan yakkama-yakka so'roq savol qilganda, "Nimaga meni kasalimni ko'rgani kelmading?" deb Alloh taolo so'rab olar ekan aslida. Ana kasal ko'rishlikni fazilati dinimizda qanchalik buyuk, ajr ulug' amal. Imom Termiziy rahmatullohi alayh, "Ali karramallohu vajhadan" rivoyat qilgan hadisi shariflarida ham kasal ko'rishlikni fazilati haqida Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: "Ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70 alf malakin hatta yumsi wa in 'adahu 'ashiyatan illa salla alayhi 70 alf malakin hatta yusbih wa kana lahu kharifun fil jannah." Bir musulmon boshqa bir kasal betob musulmonni ertalab borib ko'rsa, albatta unga to kechqurungacha 70 ming farishta salovat aytib turadi. Farishtalarni salovat aytib turishlari ana shu bandaga nisbatan Alloh taoloning rahmatini so'rashadi, Alloh taoloning mag'firatini so'rab turishadi. Qarang, ertalab ko'rgani bordingiz. To quyosh botguncha 70 ming farishta sizni xizmatingizda. Sizni haqqingizga duo qilib turar ekan. Allohning rahmatini so'rab, "Ey Alloh, falonchini rahm qil. Ey Alloh, falonchini mag'firat qil" deb duo qilib turar ekan. Agar kechqurun bo'lganda biror bir kasalni ko'rgani boradigan bo'lsa, to tong otgungacha davr 70 ming farishta unga salovat aytib turadi, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Kasallarni ko'rgani borish, ularni hol ahvollarini so'rashlik musulmon jamiyatida qo'ni-qo'shnilar ichida qo'shnichilik rishtasini mustahkamlaydigan, qarindosh urug'lar orasida siylai rahimni mustahkamlaydigan, jamiyatdagi insoniy aloqalarni mustahkamlaydigan ana shunday fazilatli omillardandir azizlar. Mana shu ishni ayniqsa mana shundoq ulug' kunlarda qiladigan bo'lsak, yana ham fazilati ortadi, yana ham
ajri savobi ko'proq bo'ladi, yuqoridagi hadisi shariflarda va'da qilinganidek. Endi ana shu kasallarni ko'rgani borganimizda e'tibor berishimiz lozim bo'lgan Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'rsatmalaridan biri ana shu bemordan duo so'rashlikdir. Imom Tabaroniy, Imom Bayhaqiy rahmatullohi alayhimolar Anas radhiyallohu anhu tomonlaridan rivoyat qilishgan hadisi sharifda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Udul marda va muruhum falyad'u lakum fa inna da'watal marid mustajaba va dhanbuhu maghfur. Kasallarni ziyorat qilinglar. Ulardan haqqingizga duo qilishlarini so'ranglar. Chunki kasalning duosi ijobat qilinur. Uning gunohlari kechirilgandir. Boshqa bir rivoyatda kasalning duosi farishtaning duosi kabidir degan ekanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Ko'pincha bu narsaga e'tibor bermaymiz azizlar. Shunga hushyor bo'lib, e'tiborli bo'lib, kasallarni ko'rganimizda albatta duo so'rashga harakat qilaylik azizlar. Bu Rasulullohning so'zlari. Chunki kasal odam Allohga yaqin bo'ladi. U musibat zada odam bo'ladi u. Unga musibat yetgan. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam qaysi biringizga bir musibat yetsa, hatto shavka, ya'ni zarabcha deymiz biz tilimizda, zarabcha kiradigan bo'lsa ham albatta uning gunohiga kafforat bo'lur deganlar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Demak, u kasal odam gunohdan poklanib yotibdi. Uni duosi shaksiz qabul bo'ladi inshaalloh. Shuning uchun ana shunday g'animatlik paytdan foydalanib haqqimizga duo qilishligini so'raylik. Kasalni ko'rgani kirganimizda e'tibor berishimiz lozim bo'lgan yana ana shunday odoblardan bittasi kasalni ko'rishlikda munosib vaqtni tanlash. Munosib vaqtni tanlash. Masalan, kasalni ko'rgani kechqurun bormagan yaxshi. Chunki odatda ko'pchilik kasalliklar kechqurun kelganda qo'zg'iydi. Bemor bezovta bo'lib turgan bo'ladi. Ko'pincha uncha-muncha narsa yoqmaydi. Bir gap so'z ham ortiqcha bo'ladi, bir kishining kelishi ham, ketishi ham yoqmay qoladi. Shuning uchun ana shunday paytda bormagan ma'qul. Yoki shunga o'xshagan bemorni dam oladigan vaqti bo'lishligi mumkin. Ana shunday holatlarni albatta rioyasini qilishligimiz kerak. Kasalni huzuriga kirganimizda uni toliqtirib qo'ymaslik uchun uning oldida uzoq o'tirmasligimiz ham odobdandir. Lekin kasal odam o'zi xohlab turib, yana ozgina o'tiring, birpas o'tiring, ozgina suhbatlashaylik, iymonlashaylik deb o'zi iltimos qiladigan bo'lsa bu boshqa. Lekin boshqa holatlarda iloji boricha hol ahvol so'rab, kasalni ko'nglini ko'tarib va haqqimizga duo so'rab, uni ham haqqiga chiroyli bir duoi xayr qilib, tezroq chiqib ketishlikka harakat qilmoqimiz bu odobdan ekan. Yana kasalni ko'rgani kirganimizdagi amal qilishimiz kerak bo'lgan odoblardan, sunnatlardan biri Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ana shu bemorni oldida duo qilishlikni o'rgatgan ekanlar. Kim ana shu bemorni haqqiga As'alullohal azim va robbal arshil azim an yashfiyaka deb 7 marta aytadigan bo'lsa, albatta Alloh shifo berur deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilgan ekanlar. Shunga o'xshagan duolarni yoki bo'lmasam o'zimiz tushunadigan tilda ham, demak, Alloh sizga shifo bersin nazmundagi duolarni qilib tilak bildirishligimiz. Kasalni ko'rish chog'ida bemorga bu kasallik Allohning bir ne'mati ekanligini, u gunohlarga
agar sabr qiladigan bo'lsa, kafforat bo'lishligini aytib, uni ko'nglini ko'tarishligimiz kerak. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ham kasallarni ko'rgani kirganlarida la ba'sa tahurun inshaalloh deb qo'yarkanlar. Ya'ni hech qisi yo'q, bu inshaalloh poklovchi narsa deb qo'yarkanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Va kasalni oldida iloji boricha uni ko'nglini ko'taradigan, uni unga xush kayfiyat bag'ishlaydigan gaplarni gapirishga harakat qilishimiz. Unga yoqmaydigan, kayfiyatini tushirib yuboradigan, og'ir botadigan gaplarni gapirishdan o'zimizni tiyishligimiz kerak. Haqiqatda ba'zi birlar kasal ko'rgani borada kasalni oldida o'sha kasallik nima kasalligini bilib olib turib, uni kasalligini ta'riflab ketadi, tavsiflab ketadi. Hatto ba'zi birlar shu kasallikni orqasidan o'lganlarni ham gapirib qo'yishadi. O'lganni ustiga tepgan qilib. Bu mutlaqo hamoqatdan boshqa narsa emas. U savob qilaman deb o'sha kasallik dilini ham og'ritib, gunohkor bo'lib qolishligi ham mumkin. Shuning uchun ana shunday, demak, xato nuqsonlardan ham saqlanishlikka harakat qilmog'imiz lozim. Eng asosiysi bu ulug' kunlarda ana shunday ko'ngli siniq insonlarni, demak, ko'ngillarga surur bag'ishlash, ularga xush kayfiyat bag'ishlashlik, bu ularga bir bayramona kayfiyatni ulashishlik, bu sizni bizni dinimizni buyrug'i, amri, qolaversa musulmonlik burchimiz hisoblanadi va dinimizda eng keng targ'ib qilingan farz amaldan keyingi eng afzal amallardan hisoblanadi. Endi 10-chi kun islom olamidagi ikki bayramni biri qurbonlik hayiti bo'ladi. Qurbonlik hayitida siz bizni qiladigan eng afzal amalimiz id namozini o'qigandan keyin agar qodir bo'lsak qurbonlik qilishlikdir. Qurbonlik qilish hukmi siz bizni mazhabimiz Hanafiylik mazhabida qodir bo'lgan insonlarga vojib hisoblanadi. Endi kimga qodir? Ko'pchilik noto'g'ri tushunib, kim zakotga qodir bo'lsa, o'shanga vojib deyishadi, bu xato. Zakotga vojib bo'lganga batariqa avlo vojib. Lekin zakot vojib bo'lmagan odamlarga ham vojib bo'ladi azizlar. Buni o'sha fiqhiy kitoblarimizda keng bayon qilingan. O'sha zakot vojib bo'ladigan odam bilan zakot oladigan odamni o'rtasida yana bir toifa insonlar bor. Boy insonlar, o'ziga to'q insonlar. Ularga zakot vojib emas. Lekin zakot olishi, sadaqa yeyishi harom. Lekin sadaqayi fitr berishligi, qurbonlik qilishligi vojib. Ana shu toifadagi insonlarga ham, demak, qurbonlik qilishlik vojib bo'ladi. Bunga dalil qilib ulamolarimiz Kavsar surasidagi a'udhu billahi minash shaytonir rojim fasolli li robbika vanhar oyatini dalil qiladilar. Ya'ni Robbing uchun namoz o'qi va qurbonlik qil dedi Alloh subhanahu va taolo. Ana shu Robbing uchun namoz o'qi degandagi namozni mufassir ulamolarimiz, fuqaholarimiz bu id namozi qurbonlik qil degandagi qurbonlik ana shu qurbonlik ididagi haytidagi demak qurbonlik qilish deyishgan. Undan tashqari Imom Ahmad Ibn Mojalar rivoyat qilishgan hadisi sharifda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam man vajada sa'atan li an yudhiya falam yudhi fala yahdur musallana. Ya'ni kimki qurbonlik qilishga imkon topib turib qurbonlik qilmasa namozgohimizga kelmasin deganlar. Boshqa bir rivoyatda man kana lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrubanna musallana deganlar o'sha maqol. Ya'ni kimda kengchilik bo'la turib imkoni bo'la turib qurbonlik qilmasa bizni namozgohimizga yaqinlashmasin dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Demak bu juda og'ir gap. Mana shu qurbonlikni vojibligini taqozo qiladi dedilar ulamolarimiz. Shuning uchun imkoni bor odam albatta bu zimmasidagi vojibni ado qilishlikka va ado qilishda ham ixlos bilan qilishlikka harakat qilmog'i lozim. Imom Termiziy
Ibn Mojah rahmatullohi alayhimolar Oisha onamizdan rivoyat qilgan hadisi shariflarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Ma amila ibn Adama yawman nahri amalan ahabba ila Alloh min hiraqati dam. وإنه لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها وأن الدم لا يقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نفسا. يعني آدم بالاسي قربانلي كنا قن أقزشتن كرا Allohga mahbubroq bo'lgan biror bir amal qilmadi. Albatta ana shu qurbonlik, ya'ni qurbonlikka so'yilgan jonivor qiyomat kuni shoxlari bilan, tuyoqlari bilan va yunglari bilan keladi. Qurbonlik qoni yerga tushmay turib Alloh taoloning huzurida qabul bo'ladi. Shuning uchun uni chin ko'ngildan chiqarib qiling, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Bu hadis sizu bizni payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari aslidir. Demak, Allohning habibini guvohliklari bilan sizu biz indinga qurbonlik hayiti kuni namozdan keyingi eng Allohga mahbub bo'lgan qiladigan amalimiz, eng afzal, eng yaxshi amalimiz agar qodir bo'lsak, bu qurbonlik qilish ekan azizlar. Qurbonlik qilish ta'ziyaga borish emas. Yoki o'sha musibatxonalarda turnaqator bo'lib, hech narsaga yaramasdan turish emas. Namozni o'qidikmi, bir-birimizni tabriklab, tezroq qurbonligimizni qilishga borishimiz kerak. Bu Allohga eng mahbub bo'lgan amal deyaptilar. Demak, Allohga eng mahbub bo'lgan amalni qilishga shoshilsak, Alloh yaxshi ko'rgan bandalarni qatorida bo'lamiz inshaalloh. Nima uchun Allohga eng mahbub bo'lgan amalni qilishga shoshilmaymiz? Bunga albatta e'tiborli bo'lishligimiz kerak. Chin ko'ngildan chiqarib qiling deyaptilar. Ya'ni uni go'shi uchun emas, bir go'shini bir ziyofat qilish uchun emas, ana shu qurbonlikda Allohning roziligi borligi uchun, Allohni eng yaxshi ko'rgan amallardan bo'lganligi uchun ana shu qurbonlik qilishda bu hadisda kelganidek gunohlardan poklanish borligi va ana shu qurbonlikka so'yilgan jonivor sizni bizni foydamizga guvoh bo'lib qiyomatda borishligi borligi uchun ham demak, bu amalni xolis Alloh uchun chin ko'ngildan xursandchilik bilan qilishlikka harakat qilmog'imiz lozim bo'ladi azizlar. Mana shunga jiddiy e'tibor beringlik. Qurbonlik eng kamida bir kishi qiladigan bo'lsa, bitta qo'y so'yishlik. Qo'y so'yganda qo'chqor so'ysa ham, urg'ochni so'ysa ham bo'laveradi. Afzali qo'chqor so'yishlik. Agar unga qodir bo'lmasa, sog'lig'ini ham so'ysa, qurbonligi ado bo'laveradi. Mol, tuya so'yadigan bo'lsa, afzali urg'ochini so'yishlik. Agar unga qodir bo'lmasa, erkagini so'ysa ham bo'laveradi. Agar sherikchilik qilib qilinadigan bo'lsa, bunga ham e'tibor berishligimiz kerak azizlar. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam hatto qurbonlik ibodatida ham sizu bizni jamoat bo'lib ado qilishga, ana shu ibodatni ado qilishda bir-birimiz bilan hamkorlik bilan birgalashib qilishga ham targ'ib qilganlar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Mol so'yilsa yoki tuya so'yilsa, bir kishidan 7 kishigacha sherik bo'lib qilinishligi mumkin. Sharti hammaning niyati bir xil, Alloh uchun bo'lishligi kerak, go'sh uchun bo'lmasligi kerak. Ana shu adatda bir kishidan 7 kishigacha bo'lgan adatda toq yoki juft bo'lishligini ahamiyati yo'q. 4 kishi sherik bo'lsa ham bo'laveradi, 6 kishi sherik bo'lsa ham bo'laveradi, 3 kishi, 5 kishi bo'lsa ham bo'laveradi. Asosiysi hammaning niyati xolis Alloh uchun bo'lsa, mana shu afzal. Agar imkonimizda bo'lsa azizlar,
mana shu hadisga ham amal qilib qo'yishlikka harakat qilaylik. Ha, o'zimiz qo'y so'yadigan bo'lsak, boshqa bir joyda molga, tuyaga ham sherik bo'laylik. Bu qurbonlikni savobini iloji boricha ko'proq qilishlikka harakat qilaylik. Boshqa musulmon yurtlarda ayniqsa mana shu narsa keng yo'lga qo'yilgan. Bir kishi faqat bitta qo'y so'yishga kifoyalanib qolmaydi. O'nlab, 20lab, hatto 50, 100lab qo'y so'yib yoki mol so'yib ana shu qurbonlikni savobidan umid qilib qurbonlik qilib turib, keyin uni go'shini boshqa kambag'al, beva bechoralarga tarqatib yuboradiganlar juda ham ko'p hozirgi kunimizda ham. Bu asri saodatdan sahobalar davom hayotidan, tobiinlar hayotida ham bu davom etib kelgan narsa azizlar. Hazrati Ali ham har yili ikkita qo'chqor so'yarkanlar, bittasini o'zlarining nomlaridan, bittasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nomlaridan. Shuning uchun agar sizda ozgina kengchilik bo'lsa, bittasini o'zingiz nomingizdan so'ying, bittasini o'tgan onangiz, otangiz nomlaridan yoki hayot bo'lsalar ham ularning nomlaridan ham bir so'ying. Ajri savobi inshaalloh ko'p bo'ladi. Bayram bayramdek bo'lsin. Kambag'allarni, o'sha o'rtahol insonlarni, xonadonlariga haftalab go'sht kirmay yurgan insonlarni xonadonlariga go'sht kirsin. Bayramona kayfiyatni ulashaylik azizlar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'qib ishlab bilganlarimizga amal qilmog'imizni nasib aylasin. Yana bir iltimosimiz, indinga Eid namoziga kelar ekanmiz, iloji boricha azizlar ulovlarda kelmaslikka, ulovlarni uyimizga tashlab kelishga harakat qilaylik. Juda bo'lmasa 4-5 kishi bitta ulovda kelaylik. Mana bitta ulov ko'payib ketib, yo'llarni to'sib, harakatlarni to'xtalib qolishligiga sabab bo'lib qolmaylik. O'sha kuni hayit kuni 4:30 dan shahar o'sha xizmat ko'rsatadigan avtoulovlar 4:30 dan harakatni boshlar ekan. O'sha hayit namoziga boradiganlar uchun xizmat ma'nosida. Shuning uchun siz bilan biz ham ana shu kunda o'sha qo'limizdan kelganicha o'sha yo'llarni to'smaslikka, mashinalarimizni qo'yganda ham bir birovga xalaqit bermaslikka harakat qilaylik. Bu dinimizni talabi azizlar. Bu eng hayratlanarli, ajablanarli tomoni ham shundaki, hozirgi kunda bunda dunyo miqyosiga nazar soladigan bo'lsak, musulmonlardan boshqa hamma xalqlarda o'sha avtoulov minishda, ularning qonun qoidasiga, tartibga amal qilishda hammasida intizom bor, tartib bor. Lekin ming afsus bizda yo'q. Vaholanki siz biz butun dunyoga ajdodlarimiz o'rnak bo'lib kelgan insonlarning farzandimiz. Hozir ham ana shuni yo'lga qo'yishligimiz kerak aslida. Shuning uchun ana shu hayit kunlarida ham ana shunga rioya qilishlikka harakat qilaylik. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ham muborak sunnatlari hayit kuni hayit namoziga uzoq masofadan borar ekanlar. Qarang, ibrat oladigan joyi shundaki, Rasululloh deg zot uzoqdan borar ekanlar. Nimaga? Ko'proq yurib borilsa hasana ko'proq yoziladi. Rahmatan lil olamin bo'lgan, oldingi keyingi gunohlari kechirilgan payg'ambarlarning sayyidi, u kishidan oldin hech kimga jannat eshigi ochilmaydigan zot Allohni beradigan hasanasiga harisliklarni qarang. Hayit namoziga o'sha namozgohga uzoqroq masofa bilan borar ekanlar. Qaytishda esa qisqaroq yo'l bilan kelar ekanlar. Nimaga? Tezroq o'sha Alloh yaxshi ko'rgan amalni amalga oshirishlik uchun. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni indingi hayit namozlariga sihat salomatligida yetib bormog'imizni, hayit namozlarini, hayit bayramlarini go'zal tarzda tinchlik, osoyishtalikda o'tkazmog'imizni Alloh barchamizga nasib aylasin. Eid namozini inshaalloh Toshkent shahri bo'yicha 5:45 da o'qilar ekan, bomdod namozini 4:45 da takbir tushiramiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.